Yo'qolib qoladi, omma tilla bo'ladi. Bir borib qaytib kelgan. O'sha gaplar. Ha, o'sha bo'ladi. O'zgarmabsiz. Davramdan Hozir sevib ketgan video ketyaptimi hozir? Ha, bo'ldilar. Yo'q, juda uzoqlar. Ya'ni uchrashlar keldi. Seshanba kuni Ispaniyaga ketyapti. Men boray anchanga maylimi, do'day. Dushanba kuni uchyapman. Pekinga. 10:30da kechqurun. Chunki arzon, bagaj oson, qaytishga parar kapti. O'sha bagaj zo'r. Biz jinni hozir kiyimlar. Men ko'p narsa olmayman, o'zimga yengil narsa olaman. Koreyalik, yaponiyalik.
Keyin pani o'yadi. Bormayman deb hammaga ishontirib. Azakashki, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Voy Akram aka, siz charchamasdan. Gaplashamiz, suratga. Tovari ko'p ketdi bu. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aylanib keting. Hoji aka bo'lib Tovari. ketyapsiz. Sen o'sha tomonlarga boraylik. Assalomu alaykum. Boringizga shukur. Men ataringiz Alloh rozi bo'lsin. Xursandmiz. Mana, matalingizni xizmat aradi. Это терапевт. Юношество сразу. Коллега моя. Doktor много слышал. Наталья. Подарки ваши там. Bo'lyapti. Sekin. Bunaqa qalaysizlar. Endi mehnatingni qadrlaydigan odamlar bor-da, mana. O, mana. Ko'ryapsizlarmi mana? Onamni ko'rsatib, bu Armanistondan kelgan mana qariya ko'ryapsizmi? Mehnatingni qadrlaydigan insonlar bor-da, mehnatingni qadrlaydigan insonlar. Ozgina nasibdayim. Mana. Rasmga ham tushirib Endi baribir haligi. Boshqa-boshqa-yu endi nima qalbimiz yaqin. Assalomu alaykum. Siz yaşlı vallahi.
Категорически рад вас всех видеть. Я тоже. Beyler, bollar, nevaralar. Rahmat. Kimizde hammalar. Omonachi. Dilnoraxon, hoji. Yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum.
Avvalambor so'zim oldida hamma o'quvchilar tomonidan sizlarga katta rahmat aytmoqchiman. Assalomu alaykum aziz ustozlar, mehmonlar, aziz kursdoshlar, zabardast yigitlar, go'zal qizlar. Xush kelibsizlar 30 yillikka. Endi hammanglar mashqlardan charchagansiz. Shuning uchun oddiy gaplashamiz. Birinchidan bizlar yigitlarimiz professor Madazin Falshovning ishnomida sizlarga tabriklamoqchiman. Eng issiq tilaylarini aytib o'tdilar. Xabaringiz bor, sizga tashrif buyurgan shu hisobida hozir ular obyektga chiqishgan hokimiyat bilan shu kelolmadi. Ancha kelaman kechadan beri harakat qildi. Ularni zo'rlab bo'ldi. Mana savoqlarga to'g'ri 30 yil hozir mana bir-birimizga qarab, bir-birimizni ko'pimiz tanimay qo'yamiz. Bu vaqtda katta vaqt o'tganini belgisida, lekin unga qaramasdan mana hammamiz yig'ildik, bu yerda kimdir bor, kimdir yo'q, kimdir keloldi, kimdir kelolmadi, kimdir o'tib ketdi, kimdir chet elda ishlayapti. Mana u oxirgi gapim bu yaxshi gap. Mana analiz qilib chiqsak, chet elda juda ko'pchiligimiz bor. Oddiy Rossiyadan boshqa Amerikagacha, Italiya, Fransiya, endi men Aziya tomonlarni indamayapman, lekin juda ko'p. Bu katta rivojlanish, katta intilishga belgisi. Hatta hozir 86%ga abaruzini olib, men sharoitni beraman, lekin u yerda hozirgi realitasi. Hozir institut kursda, undan keyin davom etadi. Andijon davlat tibbiyot instituti nafaqat respublikada, balki xalqaro miqyosda ham laboratoriyasi faoliyat yuritmoqda. 2024-yil tashkil etilgan bu har bir talaba o'ziga ma'qul keladigan nuqta. Andijon davlat tibbiyot instituti 70 yillik muvaffaqiyat va taraqqiyot. Mamajon Shohxonajonovga bersak, bir og'iz ta'min so'zlarni aytasiz. Muhtasham dargohda mehmon bo'lib turgan barcha yaqin kursdoshlar. Men hozir yuqoridagi ustozlarimizni so'zlarini dinlab bitta raqamni sizlarga aytmoqchiman-da. 946 million 80 ming soniya oldin sizlar shu dargohda bitirgan deylar ekan. 946 million 15 million 768 ming minut oldin. Yoki 262.800 soat oldin. Bu yuqoridagi raqamlarni hammasini jamlasa 30 yilga chiqadi. Vaqt qadri deyiladi. Har qanday sport musobaqasida soniyalar ham insonning taqdirini hal qiladi. Qaranglarga shu joyda o'tirgan barcha yorug' yuzli xalq xizmatidagi shifokorlarni shuncha davri, ya'ni nima desam bo'ladi, 946 million 80 ming soniya xalq xizmatida ishlagan. Bu kichkina vaqt emas albatta.
ijozatinglar bilan hani uzr so'rayman, biz formalistda ozgina o'rganib qolganmiz. Tekst yozib berishadi, shuni o'qib berishimiz kerak. To'g'ri, chin dildan gapirish o'ziga. Lekin bu so'zlarni ham o'qish ham Shoh akani qalamiga mansub. Ziyarati kurs ochilganda rosa 3 kundan beri menga so'z yozib bermasangiz bormayman deb aytganman. Bu meni ichimdagi so'zlarni faqat formulovka qilgan. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, qadrli mehmonlar, aziz kursdoshlar. Bugun biz barchamiz uchun qutlug' va tarixiy sana Andijon davlat tibbiyot institutini 1990 va 96-yillar bitiruvchilarining 30 yillik diydor uchrashuvida jam bo'lib turibmiz. Avvalo, barchangizni ushbu unutilmas bayram bilan samimiy muborakbod etaman. Andijon davlat tibbiyot instituti yurtimiz tibbiyoti taraqqiyotiga ulkan hissa qo'shib kelayotgan qutlug' dargoh hisoblanadi. Institut hammanglarga ma'lum 1955-yilda tashkil etilgan bo'lib, minglab malakali shifokor va mutaxassislarni tayyorlab chiqardi. Ustozlar nomidan cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Ulug' donishmand Xudoga aytgan ekan, dunyoning shodligi yig'ilsa butkul, do'stlar diyoridan qololmas ustun degan ekan. Haqiqat shunday, sababi sizlar bir-birlaridan dildoshlar, bir-birlaridan sirdoshlar. Shuning uchunki davomida, 6 yil davomida bir xonada, bir tom ustida yashagansizlar, bir oshxonadan ovqatlagansizlar, bir auditoriyada o'qigansizlar, bir vaqtlar bir uylarga kezib yurganda ham nafas qo'ygansizlar, ham dard qo'ygansizlar, suyanch qo'ygansizlar, yutqich qo'ygansizlar. Shuning uchun ham bir donishmand aytgan ekan, eng yaxshi dori nima deb murojaat qilsa, eng yaxshi dori bu mehr-muhabbat degan ekan. Bugungi uchrashuvlarda shu talaba yillarini eslab, bir-birlariga shu eng yaxshi dori mehr dorisini berasizlar deb o'ylayman. Bu dori albatta kayfiyatni ko'taradigan, immunitetni oshiradigan, qandni pasaytiradigan, xolesterinni pasaytiradigan. Chunki bu didorlashuv, didor g'animat, didor shirin deb bekorga aytmaydi. Shuning uchun ham bugun shu didorlashuv paytida shu didorlashuvni mashhur navosini qalbdan his qilasizlar. Haqiqatda didor shirin. Shuning uchun bu kunga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Mana inson aloqasida bo'lmasdan dunyomizga beshingizga umrlar, muddatlar, yillar chiziqlar chop qo'ygan bo'lsa, meni hamda haliyam go'zalsiz deb aytinglarda bir-birlarini quchoqlab kaltaklab qo'yadi. Oltin dard demaganmiz, hayron bo'lganmiz. Aka qizlar bilan o'sha deb do'stlashadi. O'sha do'stlashuv mehr demak, buni aytganlarda o'shanda biz aqllarimizni nazoratga olamiz. Suhbatlarga o'tkazishlar, bular hammasi haqiqatda oltin dardligini eslatmaydi. Endi yillar o'tdi, shuning uchun tortinmasdan o'zlarining mehrlarini aytinglar, ochiqlarga ochiq ko'rib, armonsiz yashaylar, toshlarni qo'ydilar, misillaz kunlardan o'qiyapti. Umuman hozirgacha ko'p qatnashayotgan hurmatli domlalarimiz ham ta'sir bo'lsin. Sharqat qahramonligi domlalarimiz qatnashyapti.
Xo'sh, shunaqangi xursandchilik kunlarimiz ko'p bo'lsin. Hurmatli ustozlarimizdan iltimos bo'ladi, tashqarida mashinalarimiz qarab turibdi. Shu o'zingizni farzandlaringiz, talabalar, shogirdlaringiz bilan birgalikda bir piyola choyimiz bor, borib birgalikda mehmon bo'lib kelsanglar. Endi so'zga chiqadiganlar bormi yana kursdoshlardan? Bormi? Bo'lmasa u yerda gaplashamiz. Ruxsatinglar bilan o'zimizni kursdoshimiz Gulchehraxon Rossiyada ishlaydi. Ko'p yillardan beri bu yerdan borganlarga ham shu ko'pchilikka yordam berib, shu o'zi bilan Rodina Nataliya birga kelgan, shu tashkilotchilikni ko'rib, bo'lagini ko'rib xursand bo'lganda Moskvadagi hamkasbimiz bir og'iz gap gapirmoqchi, ruxsat bersanglar. Assalomu alaykum, aziz yaqin kelgan kursdoshlar, opa-singillar, akalar, hoji akalar, hoji opalar. Mana 1996-yilni bitirganmiz, domlalarda ko'rib men juda xursand bo'lib ketdim. Rahmatli meni dadam ham universiteti Sadikov Ibrohimjon Mustafayevich bo'lardi, o'tib ketdi. Я хочу сказать просто, можно на русском? То мы же 90-х люди. Работаю в Пушкино, Московской области уже 21 лет. И не было ее, не присутствовала на конференции, на вот этом нашем Росздравнадзоре. И был, кто в институте есть? Сапин, деда, Сапин, Михаил Романович, помните его? Вот это. Ну, давайте я проведу, деда. Ты что заканчивала, деда? Я сказала, Андижанский государственный медицинский институт. Он мне, знаете, какой первый вопрос задал? У вас есть один академик, знаешь его, деда? И Касым Хаджаев Ибрагимджон, деда. Шуна как хуrsand bo'lib ketdi, что он сказал, у вас есть один академик в вашем институте работает, деда. Второе столкновение Курцер, Марк Аркадьевич, академик РАМ, профессор, кандидат медицинских наук. Он знает нашего Едгарова, тоже конгресс был, и умер Аграновский, профессор, вот он их знает. Я что хочу им сказать, я очень благодарна, что я здесь училась, и меня на работе называют именем Гульчехра Ибрагимовна. Очень горжусь, когда спрашивают, какой институт, и все говорят, был один единственный сильный Андижанский медицинский государственный институт. И даже Ташкентский институт стоял на втором месте. Ну, nima demoqchiman, xullas, juda xursandman. Avvalambor tashkilotchilarga kattakon rahmat, bizni yiqqani uchun, barcha kelgan kursdoshlar uchun rahmat. Bizni palonchi kursdoshimiz ovozran bo'libdi desa, men xursand bo'laman. Palonchi kursdoshimiz go'zran bo'libdi, glavvrach bo'libdi, yana boshqa bo'libdi, juda xursand bo'laman. Bilasizlarmi nima uchun? Shu domlalarning mehnati uchun. Kattakon rahmat. Эти созданы, Наталья Евгеньевна со мной прилетела на 2 дня, хочет тоже сказать, я попросила ее 2 слова. Здравствуйте, дорогие андижанцы, здравствуйте, дорогие выпускники Андижанского института. Поражает то, что вы в таком количестве собрались спустя 30 лет. Это говорит о многом. Это говорит о той дружбе и теплоте, которая царила в этих стенах, когда вы учились, когда были студентами. Поражает гостеприимство Узбекистана. Очень невероятно вот эта дружеская атмосфера. Я не понимаю, о чем вы говорите, я узбекский язык не знаю, но я чувствую вот эту атмосферу, вот это тепло. Что я хочу сказать? Я буду краткой. Будьте здоровы и дарите здоровье людям. Потому что вы учились этому. Yeah.